sineması milyarder Alisher Usmonovning muxolifatchilik Sen Navalniyga qarshi o'z shani va qadr qiymatini himoya qilish haqidagi da'vosini qondirgan mahkama Alexey Navalniy va uning korrupsiyaga qarshi kurash jamg'armasini raddiya berish va tarqatgan xabarlarini o'chirishga majbur etgan. O'chirish shu jumladan bu sizga Demon emas filmini internetdan olib tashlashni ham nazarda tutadi. Tarqatilgan ma'lumotlar haqiqatga to'g'ri kelmaydi deb topilsin. Javobgardan raddiya berish talab qilinsin deyiladi sud qarorida. Mahkama 2 kun davom etdi. Unda sudya Marina Vasina Navalniy himoyachilarining 23 ta arznomasi, xususan mahkamaga bosh vazir Dmitriy Medvedevni guvohlikka chaqirish taklifini rad etdi. Sud qarori e'lon qilinganidan keyin Alexey Navalniy bu sizga Demon emas filmini o'chirmasligini bildirdi. Shu paytgacha YouTube'da bu filmni 20 milliondan ortiq marta tomosha qilishgan. Navalniy sud qarori ustidan shikoyat qilishini aytgan. Bu qarorga Alisher Burxonovichning so'zlari bilan aytganda tupurdim deb aytgan Navalniy jurnalistlarga 30 may kuni Lyubninsk tuman mahkamasi milliarder Alisher Usmonovning muxolifatchilik Sen Navalniyga qarshi da'vo arizasini ko'rib chiqishini boshladi. Biznesmen siyosatchiga qarshi o'z shani va qadr qiymatini himoya qilish da'vosini ilgari surgan. Bundan oldin Navalniy Alisher Usmonovni bosh vazir Dmitriy Medvedevga pora berishda ayblagan edi. BBC rus xizmati ushbu shov-shuvli sudning muhim raqamlari nazar tashlagan. 5 milliard rubl Alexey Navalniy va uning korrupsiyaga qarshi kurash fondi hisob-kitobi bo'yicha Znamenka posyolkasidagi uy narxi shuncha. Bu binoni milliarder Alisher Usmonov Soskos proyekt fondiga beg'araz hadya qilgan. Navalniyning aytishicha, bu Alisher Usmonovning Rossiya bosh vaziri Dmitriy Medvedevga bergan poraning boshqacha ko'rinishi Soskos proyekt fondi rahbarlaridan 2 nafari Medvedevning kursdoshlaridir. Alisher Usmonov advokatlariga ko'ra, uyni topshirish boshqa yer uchastkasini qo'lga kiritish maqsadidagi ko'p bosqichli oldi-berdining bir qismi bo'lgan. Shuningdek, milliarder bu mulkning Soskos proyekt jamg'armasiga topshirilishi pora bo'lishi mumkin degan ma'lumotni rad etish va yo'q qilishni talab etmoqda. 12 parchani rad etishni talab qilmoqda Alisher Usmonov. Bu parchalar Alexey Navalniy va uning korrupsiyaga qarshi kurash fondi tomonidan turli joylarda e'lon qilingan materiallar tarkibidagi parchalardir. Bu parchalarda Medvedevga dachani poraga berishdan tashqari Usmonov jinoyatchi, u Rossiya bosh vaziri birinchi o'rinbosari Igor Shuvalovga go'yoki pora bergan, konvoy tish kombinatlarini xususiylashtirgan va o'margan. Rossiyada soliq to'lamayapti, Shvetsariyada soliq to'laydi va Kommersant matbaa uyida senzura qilyapti deb aytilgan. 23 arznoma kirishdi sud payti Navalniy va FBK. Sudya Marina Vasina arznomalardan faqat bittasinigina qondirdi. Bu Rosrestrdan berilgan Znamenkadagi bino haqidagi hujjatni mahkama ishiga qo'yish haqidagi arznoma edi. 10 guvohni sudga chaqirishdan bosh tortdi hakam Marina Vasina. Navalniy va FBK tomoni 8 kishini chaqirtirishni so'radi. Ular orasida bosh vazir Medvedev, bosh vazirning birinchi o'rinbosari Shuvalov, Soskos proyekt jamg'armasining eng yuqori rahbari va Buyuk Britaniyaning O'zbekistondagi sobiq elchisi bor edi. Da'vogar tarafi esa It Kommersant rahbarlari Vladimir Zelonkin va Sergey Yakovni chaqirtirish va u yerda senzura bor yo'qligini so'rashni taklif qildi. Biroq hakam Vasina bu arznomalarni qondirishdan bosh tortdi. 104 sahifali hujjatlar Usmonov tarafi arznomalari bo'yicha sud ishiga tirkaldi. Bular orasida AQSh qimmatbaho qog'ozlar komissiyasi sayti oshkor etgan ma'lumotlar ham bor edi. 10 daqiqa vaqt berdi mahkama Navalniy va uning korrupsiyaga qarshi kurash fondi vakillariga mahkama ishi hujjatlari bilan tanishib chiqishlari uchun. 6 yurist sudda Alisher Usmonovning manfaatini himoya qildi. Ularga rossiyalik mashhur advokat Genrix Padva rahbarlik qildi. 86 yoshli advokat bundan oldin Yukos shirkati rahbari Mixail Xatarkovski va sobiq mudofaa vaziri Anatoliy Serdikovni mahkamada himoya qilgan. Bir tarafdor Lyubninsk sudi binosi oldiga Alisher Usmonovning bir tarafdori keldi. O'zining ismini Zulfiya deb aytgan ayol O'zbekistonli ekani va taniqli yurtdoshini qo'llab-quvvatlashga qaror qilganini ma'lum qildi. U mahkama binosi oldida qo'lida plakat ushlab turdi. Plakatda Alisher Usmonov, biz sizga ishonamiz, biz siz bilanmiz, biz siz tarafdoringizmiz deb yozilgan. Toshkentda bir yilda 53 mashinani aldov yo'li bilan egalaridan olib, boshqalarga sotib yuborgan qallob qo'lga olindi. Bu haqda Toshkent shahar IIB rasmiy saytida ma'lum qilindi. 2016 yilning 30 may kuni Otabek Ahrorbekovich Mamarbekov Sergeli tuman hududida fuqaro Mehroj Mahmudovning ishonchiga kirib, unga tegishli bo'lgan Lacetti avtoulovini aldov yo'li bilan qo'lga kiritib,
keyinchalik Sherzod Shorahmedovga avtoulovni 9 ming dollarga sotib yuborgan va olgan pullarini o'z ehtiyojlariga sarflab yuborgan edi. Mazkur holat yuzasidan Sergeli tumani IIB huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Mamirbekovga nisbatan shakkining 168-moddasi 1-qismi firibgarlik, ya'ni o'zganing mulkini aldash va ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan qo'lga kirish alomatlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan edi. Olib borilgan dastlabki tergov harakatlari jarayonida Mamirbekov 2006-yil mart oyidan 2006-yil iyun oyiga qadar bo'lgan vaqt oralig'ida firibgarlik yo'li bilan 53 nafar fuqarolariga tegishli bo'lgan avtoulovlarni qo'lga kiritilganligi aniqlandi. Hozirda dastlabki tergov harakatlari davom ettirilib, uning boshqa jinoyatlarga aloqadorligi tekshirilmoqda. So'nggi 3 kun ichida Jimmy O'zbekiston bilan bog'liq ikkita e'tiborga molik xabar paydo bo'ldi. Birinchisi, kompaniyaning so'nggi bir necha yillik va qariyb o'zgarmay kelayotgan faoliyatga keskin ta'sir qiluvchi xabar. Ikkinchisi esa birinchi xabarning kutilgan hosilasi, lekin uchinchi hamma kutayotgan xabar hozircha rasman e'lon qilinganicha yo'q. Jimmy O'zbekiston 1-iyundan o'zi ishlab chiqargan barcha avtomobillarni O'zbekistonda faqat so'mda sotadi. Bu O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan 26 may kuni imzolangan qarorda belgilab qo'yilgan. Xabar berilishicha, shu vaqtgacha ba'zi modifikatsiyalari so'mda, ba'zilari esa xalqaro plastik kartasi orqali amalga oshiradigan to'lov, ya'ni AQSh dollari evaziga sotilgan avtomobillarning barchasini faqat va faqat so'mda sotish taklifi Iqtisodiyot vazirligi, Moliya vazirligi va O'zavtosanoat kompaniyasidan chiqqan. Mazkur yangilik 2017-yil 1-iyungacha imzolangan shartnomalarga amal qilmaydi. Kompaniya yangi shartnomalar tuzish va avtomobillarni berishni 31 mayga qadar to'xtatdi. Jimmy O'zbekistonning 29 may kuni e'lon qilingan axborotida mazkur qaror avtomobillar qoldiqlarini inventarizatsiya qilinishi munosabati bilan qabul qilingani aytilgan. Inventarizatsiya yakunlangandan so'ng to'langan shartnomalar bo'yicha avtomobillarni tuzilgan shartnomalarda ko'rsatilgan narxlarda yetkazib berish amalga oshiriladi, deyiladi kompaniya axborotida. Kompaniya to'langan shartnomalar tushunchasiga ham aniqlik kiritib ketgan. Xaridor tomonidan shartnomada ko'rsatilgan avtomobil narxining belgilangan minimal qiymati 85% yoki to'liq qiymati to'langan holatda avtomobil narxi to'langan hisoblanadi. Jimmy O'zbekistonning attigi 3ta gapdan iborat mazkur xabari narx oshishi haqidagi mishmishlar fonida kamida 85%lik to'lovni oldindan amalga oshirgan xaridorlarni xotirjam qilishi aniq. Chevrolet'larning narxi so'nggi marta 2005-yil dekabrida qariyb 30%ga oshgan bo'lib, o'shanda kompaniya bilan amaldagi shartnomasi bo'lgan belgilangan to'lovning 85%ni oldindan amalga oshirgan xaridorlar yangi narxlarda qo'shimcha to'lov qilishga majbur bo'lgan va ko'pchilikning haqli noroziligiga sabab bo'lgan. Jimmy O'zbekiston narxlar oshishi haqidagi mishmishlarni na rad etmoqda, na tasdiqlamoqda. Kompaniya matbuot xizmati narxlarning oshishi haqida hozircha hech qanday ma'lumot yo'qligini ma'lum qildi. Daryoning Jimmy O'zbekiston bo'limlaridan biridagi manbasiga ko'ra, katta ehtimol bilan narxlar oshishi mumkin. Uning ta'kidlashicha, 2005-yilgi narx oshishi arafasida ham avtosalonlar inventarizatsiya uchun yopilgan edi. Bundan tashqari, barcha modellar va modifikatsiyalarning narxi bir xilda o'smasa-da, ba'zi aniqroq aytganda, shu vaqtgacha xalqaro plastik kartadagi xorijiy valyuta evaziga sotilgan modifikatsiyalarning qiymati yuqoriga qarab o'zgarishi ehtimoli haqiqatga yaqin. Taqqoslash uchun, shu vaqtgacha qiymati so'mda ko'rsatilib, rasman xalqaro plastik kartadagi AQSh dollariga sotilgan eng arzon yangi Malibu'ning narxi qariyb 50 million so'm bo'lgani holda, Malibu'ning faqat so'mga sotiladigan yagona modifikatsiyasi narxi salkam 125 million so'm edi. Umuman olganda, Jimmy O'zbekistonning so'mda va dollarda sotiladigan modifikatsiyalarining so'mdagi hozirgi narxlari bir-biridan qariyb 2 barobar farq qiladi. Avtosanoatdagi manbaning so'zlariga ko'ra, 2005-yil 14-dekabrda bo'lgani singari, inventarizatsiya uchun yopilgan avtosalonlar 1-iyun kuni yangi narxlar bilan ochilishi ehtimoli ancha katta. Agar ushbu rolik sizga yoqgan bo'lsa, like'ni bosing va kanalimizga obuna bo'ling.